Assalomu alaykum. Bahodir, qanaqasiz? Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Assalomu alaykum. Как дела? Assalomu alaykum. Tuzukmisizlar? Yaxshi bo'ldinglarmi? Keling, keling. Qanaqasiz? Yaxshimi? Rahmat, rahmat. Sizlar yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar, bolam, charchamayapsizlar? Yaxshimisiz? Sizlarni ham ishinglar ko'p, aylanib keting. Yaxshimisiz? Tan sog'lik, xotirjamlik bo'lsin. Hammanglar qo'shganinglar bilan qo'sha qaringlar. Xudo bergan bolalarimga bosh bo'linglar, umringlar uzoq, rizqinglar baland bo'lsin, bolam. Tirponi olsanglar oltin bo'lsin, oltin boshinglar omon bo'lsin, umringlar uzoq bo'lsin, rizqinglar baland bo'lsin. Martabanglar bundan ham ulug' bo'lsin. Ko'cha ko'yda har xil palakatlardan Xudoni o'zi asrasin. Tinchlik, xotirjamlik bo'lsin, O'zbekistonimizga ko'z tegmasin. Amin. Allohu akbar. Rahmat. Rahmat. Qadaminglarga hasanot, bolam. Rahmat, so'rab kelibsizlar. Keyingi yil, xudo xohlasa, yana kelishlik bizga nasib qilsin mana shu komanda bilan. Xo'pmi? Bizani xuddi shunaqa o'zingiz yurib chiqib kutib oling. Rahmat. Oyiz bo'lsin. Sizga boy ekansiz. Yo'q. Xursandman. Bu o'sha mukofoti. Mana. Rahmat. Oyiz o'ldirsin. Ko'rishingiz yaxshi. Ko'z emas, ko'rishingiz yaxshi. Taninglar sog' bo'lsin, xotiringlar jam bo'lsin. Hammanglar turpoq olsanglar oltin bo'lsin, oltin boshinglar omon bo'lsin. Umringlar uzoq bo'lsin, rizqinglar baland bo'lsin. Har xil ro'zbaxtlardan Xudoni o'zi asrasin. Tinchlik, xotirjamlik bilan yashanglar. Amin. Allohu akbar. Rahmat kelganinglar uchun. Avara chi? Avara emas, avarani o'zi 44. Avara 44 ta, navarachi? 18 ta. 18 ta. Mashalloh, bizga ham nasib qilsin. 44 ta avaringiz bormi? Voy, bizga ham nasib qilsin. Hammanglar ham nima niyat qilsanglar, Alloh niyatlaringlarni bersin. Rahmat, salomat bo'ling.